nega rasulullohga salovat aytamiz nima uchun o'zimizga virt qilib olganmiz kuniga yuzlab yoki minglab salovat aytishlikni rasululloh shunga muhtojmilar yoki nima uchun ollohni zikr qilamiz ko'p zikr qilinglar deyapti nima uchun aolloh bizni zikrimizga zormi muhtojmi butun dunyo bugun yetti yarim milliard inson jamlanib biz xudoni zikr qilmaymiz desa ham ollohning ilohligi yo'q bo'lmaydi yetti yarim milliard inson yig'ilib olib biz bugun muhammad alayhissalom haqida gapirmaslikka kelishamiz deganda de ham rasulullohning obro'lari tushmaydi payg'ambarliklari qolaveradi ota onamiz dunyoda eng mehribon insonlarimiz biz qiynalganimizda bizga darrov yordam beradigan hatto nafaqa pullariga dori olmasdan bizga ovqat beradigan ota onalarimiz bor bilingki olloh va uning rasuli bizga ota onamizdanda mehribon zikr qidan murod men bilan ko'proq birga bo'l degani otangiz onangiz agar safarga chiqib ketsangiz kelguningizcha mo'ltillab o'tiradi kelsangiz xursand bo'lib ketadi hech narsa olib kelmasangiz ham bolam salomat keldi deydi bag'riga bosadi duo qiladi alloh taolo aytyaptiki zikr qilsang men bilan birga bo'lasan men bilan ko'proq boy bandam deyapti demak ota onamizdanda ko'proq mehribon bo'lgan zot zikr qilishlikka payg'ambar sallallohu alayhi vassallam esa qiyomatda u zotiga yaqin bo'lishlik iroda qilgan ummatlariga salovat aytishlikni aytdilar agar bir inson yuqorida aytgan savolni bersa nima uchun ko'p salovat aytamiz desa men shunday javob bergan bo'lardim hayotda insonlar ba'za qiynaladi uy olishga qiynaladi ba'zi bir insonlar deylik boshiga qarz tushib qolib qarzini to'laolmay qoladi deylik ba'zi bir insonlar bemor bo'ladiyu jarrohlikka puli yo'q shunday bir vaqtda bir inson kelib uka kel mani duo qilasan mana shu uyni olginda yashagin desa biz ikki dunyo shu insonni unutmaymiz yoki bo'lmasa qarzimizdan qutultirib yuborsa yo bemor bo'lganimizga bizga dori darmonga yoki jarrohlikka yordam qilib yaxshi bo'lib ketsak haligi inson tinimsiz namozlarimizda duo qilamiz nega u bizga yaxshilik qildi lekin nuqta shuki bu, bu, bu yerda ana shu qilingan yaxshilik bu dunyoda qoladi uy olib bergan bo'lsa o'lishimiz bilan ikki uch soatdan keyin o'sha uydan yuvib chiqarib borib ko'mib keladida uyimiz biz bilan birga ketmaydi yo bizni uyimizga ko'mib qo'ymaydi bo'ldi u dunyo endi bizdan farzandimizga qoladi agar bo'lsa bo'lmasa begonalarga qolib ketdi haligi qilgan insonni yaxshilik lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga shunday yaxshilik qildilarki bu dunyoda ham baxtli bo'lamiz oxiratda ham baxtli bo'lamiz endi u zotni eslashlik nohaqlikmi bu yoki eslasak ortiqcha ish qilgan bo'lamiz alloh asrasin alloh hammamizni tilimizni o'zini zikri bilan payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning salovatlari bilan namlantirsin biz bile bile yani ise, tüyb -tüyb -tüyb. u zot bilan birga yashamadik bunda da hikmat bor lekin allohdan so'raymiz tushlarimizda u zot bilan birga yashaylik ko'rganlarga yana ko'rish ne'matini ato qilsin ko'rmaganlarga esa to'yib to'yib rasululloh bilan suhbat qilishni alloh taolo nasib ro'za aylasin <laughs>